Ovqatlarni hammaga teng bo'lib berasizmi? Ha, hamma xodimlarimizni yaxshi ko'ramiz, teng bo'lib beramiz hammaga ovqatlarni. Patsientlarni har doim shunaqa chehrada kutib olasizmi? Ha, albatta har kuni kulib kutib olamiz. Husan aka, urologsiz-ku, huzuringizga ayollar kelganda qoshingizni qoqmaysizmi? Yo'q, Aniq qoqmaysizmi? aniq. Starshi medsestralar har doim shunaqa chiroyli bo'lib kelishadimi? Ha, biz har doim shunaqa chiroyli bo'lib yurishimiz kerak. Tabiiy chiroylimisiz? Albatta. Oxirgi marta sartaroshga qachon bordingiz? 15 kalori. 15 kunmi? 15 kun ko'p emasmi? Yo'q, ko'p emas. MRT nurlanishli deyiladi. Sochingiz to'kilib ketganiga ro'mol o'rab olgansiz. Yo'q, MRTda 1 gram nurlanish yo'q. Qo'rqmasdan kelaversanglar bo'ladi. Kuniga kamida 30 ta odamdan qonasiz. Xursandmisiz? Albatta, har doim xursandman bo'laman. Qon o'tganingizdan ham xursand bo'lasizmi? Ha, odamlarga foydam tegayotgandan xursand bo'laman har doim. Makiyaj qilishni yoqtirasizmi? Yo'q, yoqtirmayman. Tabiiy chiroyli bo'lib yurishni yoqtiraman.